Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahumma ve selleme ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün siz aziz talebeler bilen yüzleşip durganimizdan gayet memnunuz. Sizler basayetken kademler astıda, farişdelerinin kanatları borligi doğrulasıda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem başarat bergenler, uşa başaratke muvafık, münasip insan borçlikini Allah ta'ala nasip kısın. İlim doğrusuda Kur'an-ı Kerim bir kança başaratlarını etken, Kur'an özü. Nabi aleyhissalatu vesselam uşa Kur'an'ın ayetlerini bizge yetkazarkenler Kur'an özü ilim kitabı ekenligini ilimni ilimni ahamiyetini bizge korsatken Allah Ta'ala vellezine utul ilme derecat degen ilim berilgenlerini derecatlarını yukarı ekenligini dünyada ham ahirette ham ularının mertebesi baland ekenligini aytgan. Maide suresinde Allah Ta'ala sizden nima halal qilingani to'g'risida so'rashadi. Ha? Qorlar bormi ichimizda? Sizlardan nima halal qilingani to'g'risida so'rashadi. Ha? Wal mukallabin kega mukallibi. Itlar haqida. Sizlarga itlar okigan narsa halol ekanligi to'g'risida Qur'on bashorat beradi. O'sha itni sifati bor. Sifati nima edi? O'sha itga ta'lim berilgan. Mukallabin o'zi itni ta'limi haqida gap ketyapti. It o'zi sharaf ma'nosida e'tiborli jonzot emas. Jumhur ulamolar itning terisini oshlasa pok bo'lmaydi deydi. Jumhur. Biz Hanafilarda to'ng'izdan odamdan boshqasi pok bo'laveradi. Jumhurda it ham pok bo'lmaydi. Shunaqa darajadagi hayvon, lekin ta'lim olsa nima bo'ldi? Sharaflandi. Ta'lim oldi, ilm sharafi bilan u nima bo'ldi? Boshqa itlardan sharafli bo'ldi. Olib kelgan narsasi halol bo'ldi. Ilm to'g'risida Nabi alayhi salatu vasallam ham juda ko'p gaplar gapirganlar. Ilm ahamiyati bor. Sizlar o'tirgan manzil makon, sizlar band qilib turgan stol stullar o'ta sharafli maqom. Bu maqomni dunyodagi ba'zi xatolar bo'lish ehtimoli insonda bor-da, lekin hayotingizda o'ta mas'uliyatli ishning boshqida, ya'ni debochasida o'tirganingizni his qilishingiz kerak. Bugun ta'lim oladigan kuningiz, Alloh nasib qilib turibdi. Bu kunni g'animat bilish kerak. Ertaga bu yerdan chiqib ketasiz, keyin xizmat zimmangizga tushadi. Unda bugungi sarmoyadan foydalanasiz. Agar bugun sarmoyani yaxshi to'plamagan bo'lsangiz, ertaga xizmatga yaramaysiz. Shuncha yil yashalgan, band qilingan o'rinning javobini dunyoda ham oxiratda ham bera olmaysiz. Shuning uchun mahkam bo'lish kerak, kechasi kamroq uxlash kerak, kamroq ovqat yeyish kerak, ko'proq ta'lim, yodlash qilish kerak. Sizlar hozir iloji boricha bu narsalarga ahamiyat qaratishingiz kerak. Islom ummatini ichida ilm tarqasa, bid'at chiqib ketadi. Qaysi jamiyatga bid'at hujum qiladi, xuruj qiladi desa, ilm chekingan jamiyatga bid'at xuruj qiladi. Bid'atlar qachon kirib keladi? Bid'at o'zi nima? Bid'at sobiq o'zidan oldingi mozisida dalili bo'lmagan narsaga bid'at deyiladi. Dalil ilm edi o'zi. Ha, Nabiy alayhi salatu vasallamdan bizga qolgan ilm dalil edi. O'sha dalilni inkor qilish ahli bid'atlarning vazifasi. İslam tarixida birinchi zohir bo'lgan ahli bid'at xavorijlar edi. Xavorijlar biz xato qilib qo'ydik, kofir bo'lib qoldik, tavba qilamiz. Ali xato qildi, kofir bo'ldi, tavba qildib Alini kofirlikda ayblashdi. Xulosa, bahs, munoqasha, munozara yo'q, ta'sir qilgani yo'q. Yo'q deyshti, biz gapimizda turib olamiz deyshti. Dalil yuqoriga quloq solsangiz, islom ummatining dalili ilmga suyangan edi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu Haruriyaga borib, ularning 6000 tasi bilan bahs qildilar. 2000 tasi qabul qildi ilmni va najot topdi. Qolgan 44 ming tasi
fasodni davom ettirdi. Demak, o'qilayotgan makon, o'qilayotgan imkoniyat buni nima deyiladi? Sakandar Ataulloh Sakandari aytadilarki, bu tajarrud deydilar. Tajrid ya'ni. Tajrid nimadan iborat? Tajrid barcha sabab dunyolari sizni faqat Allohni ibodatiga yo'naltirib qo'yadi. Pul topib o'tirmaysiz, ota-onangiz qarayapti, yoki aka-ukangiz qarayapti. Kasb hunar qilishga ehtiyoj yo'q. Nimaga? Siz o'tirib o'qib ibodatingizni qilyapsiz. Hamma sizga qarayapti. Sahovat ahli kelyapti, sizni kontraktingizni to'layapti. Sahovat ahli kelib, boshqa ahli da'vatchilar sahovat ahlini targ'ib qilyapti. Qarasangiz, Alloh taolo sizni tajrid hayotiga nima qilib qo'ydi? Yo'llab qo'ydi. Endi tajrid hayotida ekaningizni yaxshi his qilaroq foydalansangiz foydalandingiz. Bu masala nima bo'ladi? Inhitatun nima edi? Anil himmatil aliyya. Yuksak maqomlardan tushib ketasiz. Himmati past odam bo'lib qolasiz. Sabab dunyosiga butun boshli ajr mukofotni almashtirib olgan bo'lasiz. Ta'bir joiz bo'lsa, 10 kilo tillaga bitta hali papuk shokoladni almashtirib olgan bo'lasiz. Bu dunyo ozgina shirinlik butun qimmatbaho bo'lgan vaqtingizni isrof qilgan bo'lasiz. Mana shuni bilish kerak. Bugun ummatga ilmlilar kerak. Amal masalasi men bilan Alloh o'rtasida, siz bilan Alloh o'rtasida. Bu odamning nima amal qilayotgani, bu kishining nima amal qilib yurgani, meni nima amal qilib yurganligim men bilan Alloh o'rtasida. Xatolarim uchun istig'forga men mas'ulman. Meni xatolarimni sanab yurishga siz mas'ul emassiz. Sizni nima xato qilayotganligingizni men tepasida musoitir bo'lishlikka buyurilmaganman. Bugun kim kerak ummatga? İlim egeleri gerek. İlim egeleri bugün ümmetini yani belini kotara aladigen kadrlar hesaplanadı. Oysa hamma sahada. Bugün iqtisodda, siyosatda, ijtimoiy masalalarda, ziroatda, aholishunoslik, tashqi dunyo bilan aloqa, ichki ishlarimiz, yerishunoslik, quruvchilik, hamma sohani vijdonan ishlashlikka targ'ib qiladigan kadrlar ulamolar. Ana shu ulamolar muhim bugun. Bugun shu ulamolarni yetishtirib chiqarsak, keyin tijoratchi Allohdan qo'rqadi, ulamoning gapini eshitadi-da. Ziroatchi Allohdan qo'rqadi. Quruvchi Allohdan qo'rqadi, hamma Allohdan qo'rqadi. Allohdan qo'rqishlik masalasini asosiy targ'ibotchisi ulamolar. Bugun shu ulamolarga ehtiyoj bor. Nabiy alayhi salatu vasallam nima dedilar? Talaba ilmga farishtalar oyoqlarini ostiga qanotini qo'yib turadi. Talaba ilmga barcha mahluqotlar istig'for aytadi. Hatto dengizdagi o'sha baliqlargacha. Ulamolar aytadi, nima uchun baliq talaba ilmga istig'for aytadi? Nimaga? Nima uchun u dengizdagi baliqni nima aloqasi bor talaba ilmga istig'for aytishga? Nimaga? Desa, o'sha dengizdagi baliq talaba ilmlar ertaga olim bo'lishligini. Olim bo'lgandan keyin xalqqa, xaloyiqqa dengizdagi baliqlarga zulm qilmaslikni o'rgatadi. O'shaning uchun ular haqqiga baliq istig'for aytadi. Yer yuzini adolatli bo'lishligini, yer yuzini insofli, vijdonli bo'lishligini ta'minlab turuvchi asosiy tam ulamolarniki. Shu tashbih bor. Bütün insoniyat ovqat bo'lsa, uni tuzi ulamolar. Ulamosi bo'lmagan jamiyat tuzsiz bo'lib qoladi. Ta'mi yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun bu maqomni o'rganish kerak, bilish kerak, mas'uliyatni his qilish kerak. Ha, ajr ham shunga yarasha bo'ladi. Xolis Alloh uchun o'qilgan ilmga Alloh taolo baraka beradi. Ko'p narsani bilish ilm emas. Allohdan qo'rqish ilm. Ilmi ta'rifi shu. Bu nima degani? Allohdan qo'rqsam bo'ldi, ko'p narsani bilsam shart emas ekan emas. Bu nima uchun aytiladi? Ko'p narsani o'qish insonning ma'lumotini kengaytiradi. Allohdan qo'rqsa, ma'lumoti keng odam keng miqyosga foyda beradi. Shuning uchun ko'proq xizmat qilayin. Ko'proq mendan manfaat tarqasin desiz, ko'p o'qing.
vazifa qiling, hayotingizni taqsimlab oling. Har bitta ishingiz Alloh uchun bo'lsin va Allohdangina qo'rqing. Hech kimdan qo'rqmang. Ha, siyosiy ma'noda odamlarning gapni qabul qilish qilmaslik ma'nosida bularni o'lchovini olish insonni aqliga ya'ni yotadigan gap. Ha, aql ko'taradi buni. Payg'ambar alayhissalom buni qilganlar. Xalq hech bitta odam tushunmaydigan gapni gapirib qo'yib, eng baland saviyada suhbat qilishga haqqi, kuchi, saviyasi bor edi Payg'ambar alayhissalom. Nima qildilar? Xalqni tilida gapirdilar. Xalq tushunadigan tilda gapirdilar. Qur'oni Karim buni aytdi. Alloh taolo har bir qavmga o'zining qavmining tilida gapiradigan payg'ambar jo'natdi. Shu saviyasi ma'nosi ham bor. Saviya baland, payg'ambarlar ko'rgan, payg'ambarlar tushungan, payg'ambarlar zihniyatidagi narsa boshqa odamlarda yo'q, lekin ular o'sha odamlarning saviyasiga tushib gaplashardilar. İmam Müslim'deki çoru hadisi. Çorunu azat kılmakçımen dedi. Ha? Çorunu azat kılmakçımen dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam. Abkel dediler. Abkel gendi. O kişi önce İmam Müslim'in rivayeti de aynı Allah dediler. İmam Ahmet'in rivayeti de Eteşhedine en la ilahe illallah dediler. Yani başkası da başka. Umumi manada o şey çorunun seviyesindeki savalını verip onun imanını tasdikladılar da i'tika fe inneha mu'mine dediler. Azat kıl bu mu'mine iken dediler. O şey çoruya tegişli bugün savalı. Çorunun seviyesindeki savalı. Eğer ilim bulmasa, ilim şu mavzularını doğru, yani doğru çüntürüp vermese, çoru üçün ve hatta bunu Abu Davud'da Abu Mas'udi'den kılıngan rivayet var. Abu Mas'udi onu ahras degene soqov bo'lgan. Soqov bo'lgan kulağı eshitmaydigan bir çorunu seviyesindeki odamdan soralgan savolni ommaga berib o'sha ommaning e'tiqodini tasdiqlashga o'tib ketib qoladi. Qachon? Ilim bo'lmasa. Matnni nimaligini tushunmaydi, unga qiziq ham emas. Nimaga? O'zi shuni xohlab qolgan. Allohni osmonda deyishlik unga qiziq va uning tarafkashlari u xohlagan narsani shu orqali gapirib beryapti. Shuning uchun shuni tasdiqlash kerak. Qidirib-qidirib topadi-da cho'riga. Cho'ri bo'lganda ham soqov bo'lgan. Katta ehtimol bilan soqov bo'lgan. Odamning saviyasiga moslab berilgan savol bilan butun ummatning aqidasini isbot qilmoqchi bo'ladi. Bu saviya ma'noda juda pastga. Pastga. Soqovligiga ishoralar ko'p. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan cho'rimni ozod qilmoqchiman, musulmon musulmon emasligini bilbiring desa, kalimasini so'ra, kalima keltirsa musulmon desalar bo'lardi. Agar gapiradigan odam bo'lsa. Soqov dedi u. Qanday qilib qilishi bilmayman dedi. Olib kel dedilar, keyin o'shanga yarasha muomala qildilar. Demak, ilm muhim. Ilmsiz yechim yo'q. Fa ashorat ilayh bor Abu Davuddagi rivoyatda. Fa ashorat ilayh Abu Mas'udini o'sha ashoratdan kelib chiqib, chunki soqov o'tdi degan. Abu Mas'udini Abu Mas'udidan qilingan rivoyat deb Abu Mas'udini zaifga chiqarmoqchi bo'ladi, buni tasdiqlamoqchi bo'lganlar. Yo'q, kishi zaif emas. Boshqa turuqlar buni tasdiqlaydi. Va bu mavzuimiz bu emas. Buni savol javoblarda balki kerak bo'lsa gaplashamiz, lekin ilmni ahamiyatini aytmoqchiman. İlim bo'lsa to'g'ri tushuntirib beradi. Yana bitta misol. O'sha osmonda demoqchi bo'layotgan ahli bid'atlar. Osmonda deyishlikni ba'zilar bir tarafni gapini eshitavurganligi uchun biz osmonda demaymiz deb tushunib qolgan ekan. Yo'q, biz ham Qur'onda kelsa, osmonda desa, fissamo desa, Qur'ondagi matnni o'qiyveramiz. Yadulloh desa, o'qiyveramiz. Yanziru Rabbuna desa o'qiyveramiz. Faqat kayfiyatiga kirishlikda bugungi kundagi ba'zi ahli bid'atlarga o'xshagan ma'no aytmaymiz unga. Makon mana shu tomonda turibdi, mana shu tomonda demaymiz. Demaymiz. Nima deymiz? Alloh taolo ulu sifatiga ega, u jihatdan pok deymiz. Aqidamizda matn bor. Dalil qilib a'amintum man fis sama ay yakhsifa bikumul ard. Fa iza hiya tamur. A amintum.
Am amintum man fis sema. İkinci ayette keyingisi. Am amintum man fis sema. Man fis sema osmondagi zotdan. Ha? Man umumiy ma'noda. Fis sema osmondagi zotdan. İlim bo'lmasa mana shu oyatda o'zi xohlagan ma'noni taqdir qilib oladi odam. O'zi odatda man fis samaga taqdir qilmasdan turib ma'no chiqarib bo'lmaydi. Hamma taqdir qiladi. Man fis saman taqdiri nima? Masalan, hukmuhu, amruhu, malaikatuhu yoki zotuhu. To'rtta ehtimol bor. Bizga oyatni ta'vil qilma deyotgan odamlar ham o'zlari nima deydi? O'zlari man fis sama ay zotuhu deydi. Ya'ni zotuhu fis sama deydi. Ular Alloh osmonda deganda o'sha yerda Alloh kalimasi yo'q. Tafsirga qaraydi. Tafsirda Tabari va huvalloh degan, Qurtubi maloikalar degan, boshqasi amruhu degan, boshqasi hukmuhu degan hammasining ehtimoli bor. Xo'p. Shu ehtimollar ichida ilm egalari qaysi ehtimolni oyatning siyoqiga munosib ekanligini aytadi. Oyatning siyoqiga nima munosib? Oyatda Alloh taolo mushriklarni nima qilmoqchi bu oyat bilan? Qo'rqitmoqchi. Amintum man fis sama deyapti. Osmondagi zotdan qo'rqmaysizlarmi deyapti. Omondamisizlar deyapti. Qo'rqitmoqchi. Endi Allohdan qo'rqitishlikda zoti osmonda bo'lgan Allohdan qo'rqmaysizlarmi desa ma'no siyoqi to'g'ri keladimi? Hukmi, amri, maloikalari, azob olib keluvchi farishtalari osmonda bo'lgan zotdan qo'rqmaysizlarmi desa bu muvofiqroqmi desa ulamolar aytadiki bu muvofiqroq. Nimaga? Alloh taoloning zotini isbot qilish oyati emas bu. Osmondan balo kelishligi ehtimolidan qo'rqitish bu. Ehtimol hukmga, qudratga nimaga aloqador bo'ladi? Allohning amriga aloqador bo'ladi. Alloh taoloning amri kelgan edi. To'g'rimi? Alloh taoloning amru robbik oyatlarida bir qancha joyda keladi. Allohning amri kelsa keyin ya'ni qochadigan joy topolmay qoladi. Alloh taoloning amri osmondan keladigan amridan qo'rqmaysizlarmi desa u ma'noga muvofiqroq bo'ladi. Ikkalasi ham ehtimol va qoida bor. Ijtihod ijtihod bilan soqit qilinmaydi. Amintum man fis samada siz zotuhu deb agar farazan ijtihod qilayotgan bo'lsangiz ijtihod u. Qur'onda man fis samadan murod Alloh degan oyat yo'q. Amintum man fis samada Allohning amri degan oyat ham yo'q. Bu ham ijtihod, bu ham ijtihod. Meni gapim to'g'ri, seni ijtihoding noto'g'ri deya olmaydi. Nimaga? Seniki ham ijtihod deydi bu. Tushundingizmi? Ana o'sha jihatdan bizga nima kerak bo'ladi? Ilm kerak bo'ladi. Har bir oyatni, har bir jumlani, har bir hadisning sababini, sababiyatini olib chiqib berish uchun ilm kerak. Agar buni olib chiqib bersangiz, tashqarida ixtilof qolmaydi. Nimaga ixtilof bo'lyapti? Ilm kamligidan. Mana nima uchun muhim bizga? Oddiy bitta masalani aytayapman men. Hali bunaqa masalalar yuzdan oshiq masalalar bor. Ularni aslini biz gapirib, yetkazib, ko'rsatib bera olganimizdagina mavzu oydinlashadi. Odamlar o'zining ulamolarini taniydi. Begona, noma'lum, orqasida nima yashiringan safsata, falsafa va nazariyalarga qopqonga tushmaydi. Oqibati inshaalloh islom ummati yana eski hashamatini tiklaydi. Bo'lmasa, ixtiloflar bizni ko'p narsalarga avora qilib qo'yadi. Qisqaroq shu gap, savol-javoblarga o'tamiz. Kimda nima savol bor? Mutrofin, mutroflar bular maishatparastlar odatda. Masalan, har bir narsani lazizini qidirib yurganlar. Har bir narsani eng sifatligini qidirib yurganlar. Ushnaqalarni mutrofullar deydi. Odatda shuna ushnaqalar kayfi safo uchun, maishat uchun
o'zlariga yo'l qidirishadi. Chunki pulni topdim, obro'mni o'zim qidirib topdim degan tushunchasi bor ularda. Va payg'ambar kelsa ham asosan mutrafullar qarshi chiqadi. Maishatga xalaqit qiladida, yangi siyosat kerak emas ularga. Eski siyosatiga ko'ra hayoti joyida. Yangi siyosatga ko'ra o'zgarib ketishi mumkin. Undan ko'ra deydi, mana olib kelgan odamni yo'qotib qo'ya qolaylik deydi. Asosiy shu bo'ladi. Abu Sufyan radhiyallohu anhu hali musulmon bo'lmasidan oldin Hiraqlni yurtida yurgan bo'lganlarida, payg'ambar alayhissalatu vasallam Hiraqlga maktub yozganlar. Makkada turib, maktub yozganlarida aslim taslam, millatni ajrini ikki barobar olasan, agar bo'yin tovlasang nima bo'ladi? Halok bo'lasan. Xullas shu ma'noda payg'ambar alayhissalom maktublari mashhur. Shunda Hiraql bu maktubni ko'rib va maktubdagi o'ta yuqori saviya va podshohga qilinayotgan xitobni ko'rib, oddiy odam emasligini bilgan. Aytganki, bu maktub kelgan yurtdan mamlakatda boshqa odamlar bormi, qidiringlar degan. Maktub kelgan yurtdan. Boshqa odamlar bormi, qidiringlar deganda, qidirib-qidirsa Abu Sufyon tijorat maqsadida borgan ekan. U kishi va uning atrofidagi odamlarni hammasini saroyga olib kelishadi. Keyin Abu Sufyan bu mana bu odam payg'ambarlik da'vo qilyapti. Bu haqida kim eng yaqinsizlar deganda, men eng yaqinaman degan Abu Sufyan. Yaqiniga o'tkazib, orqasiga bitta-bittadan o'tkizgan qolganlarni. Bir-birini ko'rmaydi, agar bu yolg'on gapirsa ishora qila sallar degan orqadagilarga. Podshohlar endi dono odamlarda. Abu Sufyan aytadilarki, hali musulmon bo'lmaganlar u paytda. Bergan savollariga yomonlash kerak bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, eng qulay imkoniyat edi shu. Lekin yolg'onchi deyilishlikdan qo'rqib to'g'risini aytdim degan. Savollar bergan da Hiraql. Savollar bergan, savollar ichida shu Rasulullohni yomonlash kerak bo'lsa, gap tiqib ketadigan joy, chunki dushman payti u paytda. Umuman kelishmayotgan mutrafullardan u paytda. Ya'ni katta zodagonlardan. O tijoratini, topayotgan pulini Makka mukarramaga kelayotgan butlarning ya'ni qullari qo'shtirnoq ichida o'shalarni kelishi orqali deb o'ylagan. Tijoratni shunga yurayotgan odam. Keyin o'shanda so'ragan. Bu odam degan nasabli odammi yoki benasabmi degan. Nasabi qanaqa deganda nasabli odam degan. Zu nasab degan. Keyin ikkinchida so'raganki, bu odamga degan boylar ergashyaptimi, kambag'allarmi degan. Deganda kambag'allar ergashyapti degan. Bu odamga bu odam hayotida yolg'on gapirganmi desa, yo'q, hayotida yolg'on gapirmagan degan. Bu odamni tarixida podshoh bo'lganmi, ota-onalarida podshoh bo'lganmi, yoki podshoh bo'lmagan hech kim degan. Mana shunga o'xshagan savollarni bergan. Bir qancha savollar bor, bu ajoyib hodisa. Sahih rivoyatlarda bor. Nimaga bularni so'radim degan? Birinchidan, nasaba qanaqa bo'lgan dedim. Sen zu nasab sharafli bo'lgan deding, ha? Ha, payg'ambarlar hammasi sharafli nasab bilan kelgan. Zoti betayinlar emas. Zoti betayinlik bolaga nisbatan ayb hisoblanmaydi o'zi. Biz masalan uni ayb deya olmaymiz. Lekin zoti betayin odamlarni aksariyatida tarbiya bo'lmaydi, otasi yo'q bo'ladi va ular ko'pincha o'sha tomonga tortadi. Va alhol buni payg'ambarlarga Alloh subhanahu va taolo loyiq ko'rmadi. Biz shu zoti betayinga ergashamizmi deydi xalq. O'zi deydi bu haromi bo'lgan deydi. Xalq shunaqa deydi. Buni mafhumi muxolifasi bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni ertayu kech orqalaridan yugurib, u kishini gaplarini hali yo'q, yo'qni ha qilib yurgan odamlar bor. Shulardan bittasini Alloh taolo Qur'oni Karimda utullim ba'da zalika zanim dedi. O'ta qo'pol dedi, lekin betayin dedi. Zanim haromi degani. Ma'nosi ko'p, bittasi shu. Haromdan bo'lgan odam dedi. Qur'on aytdi buni. Aytdimi? Aytdi. Demak, o'shanga so'radim dedi. Keyin yolg'on gapirganmi dedim, yo'q deding dedi. Ha dedi. Payg'ambarlar yolg'on gapirmaydi dedi. Keyin dedi, buni ota-onalarda podshoh o'tganmi dedim. Yo'q.
padişah ötken bolsa, ata anasının mülkünü kayıttan sonra yapken, talep kılıyken adam buluşu mümkün idi, siyasi manada. Ata anası ötmegen bolsa demek bu, şuna kadar peygamberlik, şuna kadar kelen dedi. Keyin haliga to'rtinchisi siz aytayotgandek kim ergashyapti unga asosan desa, unga dedi miskinlar, kambag'allar, bechoralar, bevalar ya'ni ergashyapti. Mutrafullar ergashmayapti. Ha dedi. Mutrafullar siyosat o'zgarishini xohlamaydi. Maishat parastlar siyosat o'zgarishini xohlamaydi. Keyin yana so'ragan. Bunga iymon keltirgan, buni yo'liga labbay deb kirgan odamlar keyin dindan qaytgani bormi degan. Deganda Abu Sufyan yo'q degan. Ha, iymon shunaqa bo'ladi degan. Qalbga kirgandan keyin uni hech qachon qaytarib bo'lmaydi degan. Iymon shunaqa bo'ladi. Keyin Abu Sufyan aytadiki, faqat oilalar o'rtasini buzyapti bu degan. Mana shu gapni tiqishtira oladim degan o'zi keyin. Yomonlash uchun shu gapni tiqishtira oladim degan. Xiraqil aytganki, ha, haq kelgan paytida tafriqa bo'ladi degan. Bu bunga o'xshagan hodisalarni gapirgan. Mutrafullik shu. Shuning uchun jannatga asosan eng ko'p kiradiganlar miskinlar. Bu islom ummatini miskin bo'lishlikka targ'ib emas. Islom ummatida insoniyatning og'zini lol qilib ochib qo'yadigan darajada boylar bo'lgan. Abdurrahmon ibn Auf, Usmon ibn Affon, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bular boy odamlar bo'lgan. Bular boyliklarini qalbiga kirgizib olgan odamlar emas, qo'lida ushlab turgan odamlar. Sarflash kerak bo'lgan joyda ikkilanmasdan sarflagan odamlar. Va islomda boylikka targ'ib bor. Targ'ib qaysi ma'noda? O'sha qo'liga ushlashlikni eplolaydigan qilib tarbiyalab, keyin boy bo'l degan. Chunki inson tabiati boylikni yaxshi ko'radi. Zuyyina lin-nasi hubbush-shahawati minan-nisa'i wal-banina wal-qanatiril muqantarati minadh-dhahabi wal-fidda. والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Mana bu oyat inson tabiatini bizga aytadi. Inson tabiati o'zi shundoq ham boylikka moyil bo'lib turibdi. Shariat islom agar boylikni ommatan targ'ib qilib hamma boy bo'lishligi kerak desa chegara qolmaydi. To'xtatib bo'lmaydi insoniyatni. To'xtatib bo'lmaydi. Ularga boylikdan ehtiyot bo'l, miskinlik baribir yaxshi, kam mas'uliyatli bo'lasan deganda shunchalik o'zi. Bunaqa deb turib, insonni chegarasini din qo'yadi. Ya'ni boylikdan to'xtash chegarasini. Umar radhiyallohu anhu aytganlar, "Men pulni yomon ko'raman" degan odam yo jinni yo uta apiris degan. Uta makkor odam degan. Chunki Alloh taolo zuyyina lin-nasi hubbush shahawat deb turibdi. Allah unga shahovatlarini ziynatli qilib qo'ygan. Alloh ziynatli qilib qo'ygan. Bu odamlarni aldayapti. Pulni yaxshi ko'rmayman. Yo, pulni yaxshi ko'radi. Hamma odam yaxshi ko'radi. Faqat uni qalbiga botirib olmaslik uchun qo'lda ushlab tasarruf qilishlikni o'rgatadi. Dinning yutug'i shu. Boy bo'ling, yaxshi, lekin qo'lda tursin. Qalbga kirib qolmasin. O'rni kelgan paytda bir kunda hammasini sadaqa qilib oladigan saviyaga erishsangiz qani boy bo'ling. Jayshul Usrada qiyin askarlarni jihozlashda 330 ga yaqin, 350 ga yaqin otni qurol aslahasi bilan jihozlab bergan. Usmon radhiyallohu anhu. Alloh yo'liga qarz beringlar deganda uydagi hamma narsasini olib chiqib bergan Abu Bakr Siddiq. Hamma narsasini. Hamma o'zi oz bo'lsa ham hamma narsasini olib chiqib bera olgan. Islomda himmat muhim, himmat niyat muhim. Masalan, men millioner bo'lsam, 100 ming so'm ehson qilsam, u himmat bo'lmaydi. Nimaga? Millioner odamga 100 ming so'm, million dollar pulingiz bor, 100 ming so'm ehson qilsam, u hech narsa ta'sir qilmaydi. Bundan achinmayman ham, ehson deb buni o'ylashim o'zi uyat bu, xijolatli gap bu. Lekin bir odamni cho'ntagida puli yo'q. Avtobusga ketyapti. Masalan, talaba avtobusga chiqib ketyapti, taxminan avtobus narxi 1200 so'm. Cho'ntagida 10 ming so'm bor. Yonidagi o'zi 10 ming so'm bor, uyda ham puli yo'q. Yonidagi talabaga 1200 so'm to'lab olsa, bu bor mablag'ini, bor hayotidagi bor mablag'ini 4dan birini, 5dan birini yoki 6dan birini ihson qildi. U millioner odamdan ancha himmati baland bo'ldi buni. Buni himmati baland bo'ldi.
Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu Ceyşul Usra meselesi de 4000 dirham alıp gelgen benim için. 4000 dirham alıp gelip şunu da koygen. Koygen de bay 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 degen bazıları. Münafıklar etken ki Abdurrahman ibn Avf adamdaki kursa için ihsan kılı yaptı degen. Münafıklar. Keyin bir sahabe, kembeğal sahabe, ülke karası hiç neyse yok. Karası 4 tane hurma var eken. 4 tane hurma. Dağına hurma. Uşanın ikitesini alıp, ikitesini. Alıp gelip Peygamber Aleyhisselam'a aldırmayı koygen. Şu Allah yolu gelip. Kim onu yiyen? Münafıklar yapırken. Şu ikide hurma yenge. Bu İslam muhtaç mı dedi? Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ecruhuma seva degenler. Çünkü 8000 dirham pulüden 4000'in alıp gelirken Abdurrahman İbni Af. 4 dağının hurmasından ikitesini alıp gelirken. Himmette bir dek gelesi. İslam himmetini terbiyeleydi. Bu yanındaki nerse ya nasip. Allah birgeni buladı. Birmesi niyetinizle kapı getirdi adam. Demek mutrafullik hafli. Bunu hemme arzu kulişi yakışmaz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan her günü en leziz taammi yiyiş imkaniyeti verirlerdi. Sorasalar. Hani bu tağlarını altın buluşluğu, yok ki tağlar benim içimde tillalar var, alın değişliği. Uzat ularge ettiler ki, beni küllük rızkım bulsun dediler. Rızkım küllük bulsun dediler. Bugün güde yep tüketip, bugün Bismillah yatılardı. İki gün, üç gün açılardılar, kesin avukatını yediler, kalganı tarikatı uykulardılar. Bir gün nasıl Bizantı buldular, o şanımızda rivayet var. Bizantı buldular, uykulamadılar. Keyin turup, kançadır, üçtürdür, hampuru kapı getirirken onu alıp, ihsan kılıp, hayır yakıp geldiler, keyin gelip uykulayıp attılar. Uşa bize otakıyken, uyudu kapı getirirken. Uşunaka neyini hakladılar, bu en yakşı usul. Kaniydi uşunaka bulsak deydi. Lekin köp, meblağlı, faydalı insan buluştu gidiyem, öz orunda mahta gelirler. Lekin haflisi, ta pul topgunca Allah'dan sorab duradı, pul topgandan keyin fasadga çıkıp gitip kalış ihtimali var. Oşan için mutrafullikini İslam tanqid qilgan. Şurada sababdan ham halok bo'lish xavfi. Mutrafullikdan da ha? Fakat lazzizga, lazzatga. Mutrafullik fakat yemoq, ichmoqni o'zi emas-da, o'sha siyosatni ushlab qolish uchun harakat qiladiganlar. Haqqa qarshi chiqadiganlar asosan shular. Ko'chadagi bir odam haqqa qarshi chiqdi, uni imkoniyati yo'q. Tilida aytib qo'ydi xolos. Lekin imkoniyati katta odam haqqa qarshi chiqish bilan birga haq ahliga zarar ham yetkazishga harakat qiladi. Uniki xavfli. Kosmonavtlar Kosmonavtlar namozni yuzlangan taraflarga qarab o'qishaveradi. Namoz vaqtlarini Makka mukarramaning vaqti bilan olishadi. Makka mukarramaning vaqti bilan zayıf kavli var. Bu yam iştihadi mesele de indi. İlacı bulsa taharri kıladı deydi. Kabe tamamını zilap uçu tamamını yüzlenip okuydu deydi. Lekin ularga aynama tuvallu fethemme vecihullah. Bu hakkıda Hasan Han Qari var. Hafizahullah muradarımız. Bu kişinin aynen şu yol hareketi kaideleri de İslam fikri. Manası da diplom işleri var. İlmi iş cüddeyem, cüddeyem yukarı seviyede yazılıyor. Şunu alıp okuş tavsiye kalamam. İslam uzdeyem makalası var. Bu kitabı çıkmadı, lakin çıkarışları ihtimali var. Uşa cayda bunların yem tahlili kılınca. Şimdi sizler Arabi metnini yakışı bilesler. Bu hakkıda alakıda makaleler var. Uşa makalelerde aynen şu yapılarını yapılırken. Katten kıyas dese, bana bu tundurayı okuşagen caylardan kıyas. 6 ay, 7 ay, belini uçmaladı, kuyaş görünmeydi. Kana kalıp okuydu ise, en yakın cayge kalıp okuydu birincisi. En yakın cayda vakti kana kalıp, kuyaş batıp kana kalıp. Yok ki Mekke-i Mükerreme vakti bilen okuydu. Hop. Azan ayetilgen de, La ilahe illallah ayetilgen ki o kadar. Yani şimdi, cor bulup ayetiş, hazır, bazı bir cöyler de ufkik bir gece yapıyken, Şunda imam telefon qilib so'rayapti. Yani shunasi o'zini yaxshi emas. Yoki yomon bo'lsa, yomon deb so'ramaydi. Yoki yaxshi bo'lsa, yaxshi idoralarini ma'lum savol so'raydi. O'zi ozondan keyingi zikrlar bor. Har bir ozonda o'sha ozon kalimalarini qaytarish zikri bor. Rivoyatlarda bu kelgan.
oxirida duo haqida bor, azondan keyin duo ijobat. Bunga o'xshagan gaplar bor. Endi shu gaplar orasida la ilaha illalloh oxirida aytilgan uchun shuni takrorlash. Odamlar jo'r bo'lib aytayapti. Shuni bildirish uchun oldin ta'lim sifatida qilingan, bir paytlar qilingan. Lekin hamma shu la ilaha illallohni azonni eshitib turganligini bildirish uchun aytayapti. Masalan, shu azon eshitib turibmiz biz, oxirida la ilaha illallohni aytayapmiz. Buni sunnat shu demasa zarari yo'q. Sunnatmi? Sunnat hamma jo'r bo'lib aytishi sunnat desa, unda dalil talab qilish kerak. Sunnat emas bu, biz hammamiz aytayapmiz desa, aytaversin. U ta'lim yuzasidan aytilyapti. La ilaha illallohni aytishlikni yomon deb bo'lmaydi. Faqat o'shani sunnat deyishlikni tanqid qilish mumkin ilmiy asosda. Tushundingizmi? Xo'p. Mana yahudiylar bir ya'ni bitta akamiz aytdiki, yahudi Isroildan ya'ni zakaz tushgan, ya'ni yahudiylarning do'ppisi va ko'ylagi bor ekan maxsus. O'shani tikib berishlikka shartnoma qilsa bo'ladi. Musulmonga joiz emas. Ibodat kiyimlari, ibodat maqollari, ibodatga aloqador ishlarga musulmonlar hissa qo'shmaydi. Cherkov qurmaydi, sinagog qurmaydi, boshqa din vakillarining ibodat kiyimlarini tikib bermaydi. Boshqa narsalarda mushtarak ketaveradi. Ya'ni diniy attribut bo'lmasa, boshqa din vakillariga kostyum tikishi mumkin. Umuman dinsiz odam kelib savdo qilsa unga kiyim qilib berishi mumkin. Lekin siz tikib bergan kiyimda ibodat belgisi bo'lsa, u ularni ibodatiga yordam bo'lib qoladi, joiz emas. Avtohalokatga uchraganlar bo'ladi. Shularda o'sha mahkumlarni, mahkum tomondagilarni o'sha pul olishligi yoki masalan bu bo'lgan haydovchi masalan pul berishligi hozirgi muomalada qandaygacha? Hozirgi muomalani bilmadik, shariat muomalasida o'zi qazoan bunaqa hukmlar qolmadi, ya'ni qazo yo'q. To'g'rimi? Qozi olib kelib, urganni, o'ldirganni, o'lganni valilarini chaqirib, o'rtada narx belgilab, bo'yniga qo'yib, undirib, undirmasa oqildan olib, oqil kim? Mahalladagi qarindoshlar. Oqil merosxo'r. Qachon voris deyiladi? Merosxo'r deyiladi? Mulk qolsa merosxo'r bo'ladi. Qarz qolsa oqil bo'ladi. Tushundingizmi? Ayin bilan aqil. Ya? Aqila, oqillar. O'shalardan undirish qazoan yo'q. Bugun endi musulmon xalq, musulmon millat ichidamiz, hammamiz musulmonmiz. Odamlar so'rayapti, qiyomatda menga javobgarlik yo'qmi? Bo'ladi. O'sha javobgarlikdan qanday qutulaman? Diyasini diyonatan to'lab qo'y. Diyonatan. O'zi marhumning egalari masalan bitta insonni har bir a'zosini narx turadi, diya masalasida. Ha? Ko'zni narxi bor, burunni narxi bor, qo'lni narxi bor, oyoqni narxi bor. Sotish ma'nosida emas. Shunga talofat yetkazsa, shunga to'lov ma'nosida. Butun boshli insonni narxi 100 ta tuya. 100 ta tuya ham bir xil tuya emas. 33 ta o'rtacha, 33 ta pastroq, 33 ta yaxshi sifatli tuya. Taxminiy hisobda 40-45 ming dollar atrofidagi miqdor chiqadi. Shu masalalarda kelishib olsa, ular inshaalloh robbil alamin diyonat yuzasidan mas'uliyatdan soqit bo'ladi. Lekin dunyo qonuniyatlariga ko'ra unga berilgan jazo endi islomga aloqasi yo'q uni. O'sha jamiyatda yashayaptimi, uni jazosini o'sha orqali qilishaveradi. Uni musulmonni ya'ni islomiy tushunchasidan mas'ul emas u. Tushunyapsizmi? Biz masalan svetofor qizil chiroqdan o'tib ketsa, shtraf yozyapti-da, o'sha shtrafni to'lasa bo'ladimi desa, bu diyonat yuzasidan emas bu gap. Bu jamiyatdagi jamiyat o'zi nima edi? Odamlar bir regionda bir qonun qoidalariga kelishgan ahvolda bir-birlarini haqqi huquqlarini himoya qilaroq yashashlariga jamiyat deyiladi. Ana shu jamiyatning qonuniga ko'ra ular shtrafini to'layveradi.
to'lagan to'laydi, olgan olaveradi. Lekin u qanchalik adolatlik, qanchalik insoflik, bu masalalar diyonat jihatiga aloqasi yo'q. Men o'shaning uchun masalan, markab mashina minib ketayotgan odamni orqasidan suratga olib tarqatishlik haqida savol bo'lganda, shuning uchun diyonat jihatiga e'tibor qaratib gapirdim. Millatdan xoin yasashlik bu dedim. Hozir ham shuni aytaman. Diyonat yuzasidan shunaqa. Endi bunga nima taklif berasiz desa, qazoan bugungi kunda amal qilayotgan shar'iy asosda emas, umuman shunga qanaqa yechim bor desa, har kim har xil gapni gapirdi. Ba'zilar shunaqa gaplarni gapirdi, u shariatni tiqishtirmoqchi bo'lyapti. Yo'q, shariat unaqa demaydi. Masalan, bir domlamiz hamma taniydi, muhtasib masalasini qo'shtirar shu joyda. Qadimda muhtasiblar bo'lgan, shu suratga olib jo'natganlarni muhtasib desak bo'ladimi? Desak bo'lmaydi, qanaqa qilib deymiz uni? Muhtasib bo'lsa bo'ladi u. Ko'chada hamma muhtasib emas-ki. Shunda yechim bor endi. Xo'p, shar'iy asosda muhtasib ijozati bormi? Ha. O'shunaqa suratga oladigan odamlarni alohida ishga olinsin. Ishga olinsin. Biz hech qachon yo'l harakati qoidasini buzib yurgan odamlar tarafdori emasmiz. Ularga maxsus kiyimlar kiydirilsin. Ularni qo'llariga telefon emas, yaxshi kamera berib qo'yilsin. Ular ko'rgan odam xuddi gayini ko'rganda tormoz bosgani singari uni ko'rganda ya'ni ogoh bo'lsin. Mana bu shunaqa qilinsin. Yechim shu. Qilinsin. Keyin bu poylab olmasin bular. Bu Yevropalarda boshqa joylarda bor. Masalan, noto'g'ri joyga to'xtadingiz, parkovka qildingiz. Keladida ular qo'lida surati bor, hamma narsasi bor. Aytadiki, bu yerdan oling, bir minut vaqt sizga deydi. Sizni ogohlantiradi oldi. Olmasangiz keyin chiqib ketib yozadi, jo'natib yuboradi. Keyin yoki o'zining haligi evakuatorlari bor. Olib keladi, uni olib mashinangizga olib ketadi. Ogohlantirgandan keyin ogohlantirmasdan to'g'ridan to'g'ri taqillatib tashlamaydi. To'g'ri taqillatadiganlar ham bor. Lekin ular haqiqiy ma'noda muhtasiblar. Diyonat yuzasidan joiz emas, ko'chada har qanday odam olib musulmondan so'rayapti-da, men musulmonman. Mendan musulmon bir narsani so'rasa, shu qilgan ishim halolmi desa, aytamanki, qilayotgan ishing halol emas. Chunki sen mas'ulmassan bunga, muhtasibmassan, bu ishda ishlamaysan va bu bilan sen kimnidir orqasidan josuslik qilyapsan. Uni borib ogohlantirmaydi ular. Ogohlantirmaydi. Hozir eng qimmatlardan bittasi ostanovkada qo'yib qo'yish. Ya'ni bu yoqda sharoit ham 100% javob bermaydi. Xato hammada bo'ladi. Bitta rasmga olib jo'natyapti, bittada qanchaga tushyapti? 700 ming, 800 ming, 1 millionga tushyapti. Ularga 15% beryapti. O'sha pul ularni qiziqtiryapti. Noto'g'ri. Haligi sizga aytgan gapingiz bo'yicha diyonatan musulmon odam diyonatli bo'lishligi, vijdonli bo'lishligi qiyomat kunida so'roq savolni o'ylashligi kerak. Xatodan xoli emas inson. Lekin shu bilan birga qazoviy masalalarni diyonat masalalariga aralashtirib olmaslik kerak. Qazoan deganda vaz'iy qazoni aytayapman. Shar'iy qazoni emas. Vaz'iy qazolar bor, ha? Ya'ni keyin joriy qilingan demokratik jamiyatning ichidagi qonun qoidalar. Bularda o'zini ishtirokchilarini, ya'ni ishlovchi muhtasiblarini qilish kerak. Yechimi shu. Ish bilan ta'minlanadi va ko'chadagi odamlar biroz sergak bo'ladi endi. Ular haqli, ularning qo'lida diplomi bor, ya'ni to'g'ri ma'noda ruxsati bor. Ular suratga ola oladi, ularning raqami ma'lum bo'ladi bu. Bunaqa qilish kerak. Lekin o'sha odam bosib ketgan, uni bosib ketishligini anaqalari bor. Qasddan qilishi mumkin yoki xatoan bo'lishi mumkin. Xatoanda albatta diya to'lanadi. Va shuni diyonat yuzasidan marhumni egalari masalan 40 ming 45 ming dollar pul chiqyapti-da, 20 ming bering rozimiz desa, u rozi bo'laveradi. Egasini haqqi. To'lab olsa yaxshi. Menga bir kishi kelib aytdi-da, bir kishini shunaqa bo'lavdi deydi, juda noinsoflik qilyapti-da falonchilar deyapti menga. Men nima bo'ldi desam, shu pulini so'rashyapti, so'raydi. Katta so'rayapti-da deydi. Katta so'rayapti deydi. Qancha so'rayapti desam, 100 million deydi. 10 ming dollar. Tez berib qutiring dedi. Ha, o'zi asli u 50 ming so'rashga haqqi bor. Inson pul bilan o'lchanmaydi-da, odamlar shunda zulmga uchrab ketavermaslik kerak. Tushunarlimi? Ustoz, salom. Va alaykum assalom va rahmatulloh.
hadiste kişi o'g'irlik qilayotganda mu'min bo'lmaydi. Aroq ichayotganda mu'min bo'lmaydi, zina qilayotganda mu'min bo'lmaydi. Deganda shu iymoni chiqib turadi degan ma'noda tushunamizmi yoki o'sha paytda mu'min bo'lmay turadi deyiladimi? Qanday tushunsa bo'ladi shu? Xo'p, birinchi iymonga kufrga aloqador bo'lgan masalalar qat'iy qaror chiqarishlik uchun dalilni mutawatir bo'lishligini talab qiladi. Qoida bu. Iymonga kufrga aloqador qat'iy hukm chiqarishlikka dalil mutawatir bo'lishi kerak. Masalan, la yasriqu as-sariqu khina yasriqu wa huwa mu'min. La yazni zani khina yazni wa huwa mu'min. Bular mu'min emas degan gapni keltiryapti. Hadisdagi matn shu. Matndagi dalolat aniq. Kofir bo'ladimi demak degan savolni mana beryapsiz. Bu bor. O hadisni ma'nosiga ko'ra kofir bo'ladi ma'nosiga ko'ra. Lekin hadisni o'sha odamni kofir deyishligimizga tavotir jihati hujjat kuchi yetadimi? Bu savolni ulamolar qo'yadi. Ahli sunna val jamoa ulamolari aytadiki, mana shu o'rinda. Mana shu ohot bo'lgan dalillar bilan bir odamni kofir deb bo'lmaydi. Lekin hadisning ma'nosi nima bo'ladi endi desa, hadisning ma'nosi qachon kofir bo'ladi degan ma'noda Qur'onning oyatlariga muvofiq bo'lish kerak. Qachon muvofiq bo'ladi? Agar zoni zina qilayotgan paytida o'sha zinoni halol sanab qilayotgan bo'lsa, hadis o'sha ma'noni tasdiqlaydi. Chunki zinoni harom qilgan Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Alloh harom qilgan narsani kim halol sanasa kofir bo'ladi. O hadisdagi o'zi to'g'ridan-to'g'ri muboshoratan zinokorni kofir qila olmaydi hadis. Qachon kofir bo'ladi? Hadis to'g'ri ma'nosi kerak bizga desa, ha, to'g'ri ma'nosi bor buni. Qachon zinoni halol desa kofir bo'ladi. Bir odamni o'ldirayotgan odam ham kofir. Qur'onda shunaqa hadisda hadis bor-a? Ya'ni mu'min mu'minni, ya'ni sibabul muslim fisqun qitaluhu kufru. Qitali kufr deya payg'ambar aleyhissalom. Qital nima edi? Unga qarshi qurol ko'tarish. Qatala kalimasi qital o'ldirish uchun harakat. Mana shu hadisga ko'ra ikkita musulmon bir-biri bilan urushsa kofir bo'ladimi? Hadisga ko'ra, ma'noga ko'ra kofir bo'lish kerak. Lekin hadis qanaqa hadis? Ohad hadis. Bu Qur'oni Karimning oyatidagi o'sha ikkita mu'min bir-biri bilan urushayotgan paytida mu'min ekanligini isbotlagan oyatga muvofiq kelish kerak hadis. O'shandagina o'sha kuchga ega bo'ladi. Hujurat surasida Alloh taolo nima dedi? Va in ta'ifatani minal mu'minina qutatalu fa aslihu baynahuma va in ta'ifatani minal mu'minina. Mu'minlardan ikkita toifa Alloh ularni mu'min dedi. Qanaqa odamlar edi ular? Iqtatalu bir-birlariga qulich ko'targanlar edi. Bir-birlarini qatl qilmoqchi bo'lgan jamoa edi. Ular kofir bo'lmayapti. Nimaga ta'ifatani minal mu'minin? Qur'on oyat tasdiq qilyapti. Endi bu hadisni nima deymiz? Demak, bu hadisda mubosharatan ommatan kofir deya olmaymiz. Qachon bu hadisning ma'nosi to'g'ri bo'ladi desa, bir mu'minning iymoniga qarshi urush qilsa. Sen iymondan voz kechasan deb urushsa kofir bo'ladi. Hadisdagi ma'no shu. Ommatan emas, ikkita mu'min ijtihodiy ma'noda urushib qolishi mumkin. Muoviya radhiyallohu anhu Ali radhiyallohu anhu bilan urushib qoldilar. Qilich ko'tarildi. Jamal hodisasida qilich ko'tarildi. Musulmonlar, mu'minlar ularni mu'min dedi Alloh taolo. Demak, subuti ohad bo'lgan dalillar bilan qat'iy hukm chiqarib bo'lmaydi. Lekin hadislar sahih. Hozirgi hadislar sahih hadislar. Bu hadislarning sihhatiga ko'ra ikkita mu'min bir-birini o'ldirsa kofir bo'ladi degan ma'noni ham bu hadisdan olishimiz kerak. Qaysi usulda olamiz desa, o'sha Qur'onga muvofiq usulda olamiz. Qur'ondagi musulmon musulmonni iymoniga qarshi urush qilsa kofir bo'ladi. Siyosiy ma'noda bo'lsa gunoh kabira, gunohkor bo'ladi-da, lekin
iymoniga qarshi urushgani uchun kofir bo'ladi, hadis o'shanga dalolat qiladi. Demak, man hamal alayhi silaha falaysa minna degan hadisni shuna qilishmaydi. Shunaqa musulmonlarga qarshi silah ko'targan odam iymoniga qarshi silah ko'tarsa bizdan emas. Ijtihodiy masala bo'ladigan bo'lsa, uni hisobi qiyomatga qoladi. Juda ko'p masalalarning hisobi qiyomatga qoladi. Ijtihod kim to'g'riligini bilmaymiz-da. Ijtihod hammasi zonniy masalalar. Zonniy qat'iyini sizlarga tushuntirmayin, bilasizlar, to'g'rimi? Xo'p. Jelatin borasida ustoz, jelatinni cho'chqadan olish bor ekan yoki boshqa hayvondan, halol hayvondan olish mumkin. O'shani ko'rdik, jelatin cho'chqadan olinsa, u mumkin emas, joiz emas degan ma'no ko'rdik. Boshqa hayvondan olinsa, ba'zi qiyinlarga ko'ra Hanafiy mazhabida joiz iste'mol qilishi, Ashrofiy rahmatullohi alayhi joiz deyishdi. Yani ki dördan olacak yoksa mahsulatlarda konumuz jelatin nereden alıştığını bilmiyoruz da jelatin kuşurgan dedi, lakin jelatin nereden tayyorlanan yani geldiğini gözlemedi. Ayta mı degan ijtihodni sizdan ishlayapman. Bu u davrning narsasi emas. Yaqinda chiqqan narsa bu. Ularning usuli bo'yicha aytayotgan bo'lishi mumkin. Usulga ko'ra bo'lishi mumkin. Lekin jelatin o'zi nimadan olinadi? Nimadan olinadi? Uni tarkibida nima bor? Jelatinda asosiy tarkibda. Masalan, jelatinda nechta modda bo'lishi mumkin? Faraz deylik 10 ta modda bor. 10 xil moddadan jelatin tayyorlandi. 10 xil moddani ichida bittasi cho'chqada. To'qqiztasi boshqa narsa. Harom bu. Chunki asosiy strukturada bor-da bu. Asosiy strukturaning ichida cho'chqa bor. Lekin 10 xil moddadan tayyorlanganda bitta modda E222 misol uchun men tasodifan aytayapman. E falon bu alohida modda. Endi bu alohida moddani olsangiz, bu alohida moddaning ichida 10 ta modda bor yana. Aslında emas, aslini ichida bor. Bu 10 tani ichida endi shunaqa noshar'iy bir narsa bor. Bu umumiy balvo deyiladi. Chunki asli yo'q buni. Asllar strukturasida bo'lsa, fatvo o'sha gap, harom. Lekin asllar ichidagi 10 tadan bittasini olib, uni ichida shunaqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, endi bu yo'q narsa. Istihola degan narsa bor-a, boshqa narsaga aylanib ketadi, nomi yo'q, asli yo'q, topa olmaysiz uni. O'shani umumiy balvoga ko'ra joiz deydi. Chunki saqlanishi iloji yo'q. Hamma narsada bor u narsa hozirgi kunda. Mana shu joyda bir afsuslanarli narsa bor. Biz qilishimiz kerak bo'lgan maydonni halol yemoq bilan ta'minlashimiz kerak bo'lgan jamiyatmiz, lekin o'sha narsani qila olmayotganimiz uchun boshqalar qilayotgan narsani halolmi, harommi deb so'rab yurishdan boshqa narsaga o'ta olmayapmiz. O'rni kelganchun aytib ketyapman, doim shuni motivatsiya berishimiz kerak. Ulamolar, talabalar kelajakda shu soha egalariga nima ish qilay desa, buyurish kerak. Sen shu sohani egasi bo'lgin, qiyin ummatni yemoq ichmog'ini halol bo'lishligiga urungin deyish kerak. Xo'p. Asanta bir ajib savol tug'ildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlariga savol aytganlarman deganda, shuni bir javobini aytsin. Xo'p, Nabi alayhi salatu vasallamga Alloh taolo salovat aytadi. Payg'ambarimiz o'zlariga salovat aytishlaridan ko'ra yuqori Nabi alayhi salatu vasallamga Alloh taolo salovat aytadi, farishtalar salovat aytadi, mu'minlar salovat aytadi. Salovatlarni aytadigan tarafning e'tiboridan farqi bor. Ha? Biz salovat aytsak nima bo'ladi? Duo bo'ladi. Farishtalar salovat aytsa istig'for bo'ladi. Ha? Alloh taolo salovat aytsa rahmat bo'ladi. Mana shu o'z salovat bitta. Ha? Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Endi payg'ambar alayhi salatu va salam o'zlariga salovat aytadilarmi desalar, aytadilar.
U nima bo'ladi desa, birinchi ummatga ta'lim bo'ladi. Bizga ta'lim o'laroq aytadilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam kuniga 70 marta, bir rivoyatda 100 marta istig'for aytaman derdilar. Rasululloh istig'forga muhtojmilar? Ha? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allohu ma taqaddama min dambika va ma ta'akhkhar. Gunohlari kechirilgan zot. Ya'ni gunoh yo'q bu kishida, lekin istig'for aytayaptilar. Nima uchun? Bizga ta'lim uchun. Keyin Alloh taolo innalloha va malaikatuhu yusalluna alannabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu dedi. Nima degani? Salovat ayting dedi. Biz nima deyishimiz kerak? Biz Allohumma salli ala Muhammad deymiz-a. Biz ham salovatni Rasulullohga o'ziga aytmaymiz-da, Allohim Rasulullohga salovatni o'zing yetkazgin duo qilamiz. Sallu amr edi. Amr. Rasulullohga aytmasdan yana Allohga aytamiz biz. Demak, payg'ambar alayhissalotu vassalomga nisbatan salovat aytishlik ehtimoli Alloh subhanahu va taoloning salovat aytishlik ehtimoli kabi turli bo'lish mumkin. Alloh taolo salovatni yetkazadi. Payg'ambarga salovat aytdiyapti, biz Allohga aytamiz salovatni yana. Alloh taolo Rasulullohga salovatni yetkazadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom istig'forga muhtoj emaslar, istig'for aytadilar. Salovatga muhtoj emaslar, salovat aytadilar va bu bizga ta'lim o'laroq bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p. Alloh taolo odam alayhissalom deyayotganda bo'lsin, o'sha jannatga kirganda, o'sha jannat o'sha insonlar qiyomatda tushadigan jannat bo'lganmi? O'sha tomonda aytadi. Ikkinchi savolim, o'sha shayton adashtirishligi qanday bo'lgan? Ko'ringanmi ko'zga yoki boshqa yerdan adashtirgan? Xo'p, o'zi asli bu savol mutlaq hayotimizga kerak emas. Buni qachon bizga kerak bo'ladi? Bugun mustashriklar, islom inkorchilari shunaqa savollarni tashlayapti. Musulmonlarni ovora qilish uchun, qalbiga shubha, shak tug'dirish uchun. O'rgansangiz, lekin ulamolar bu masalani o'rgangan. Odam alayhissalotu vassalom yaralgan jannat biz inshaalloh kelajakda kiradigan jannat emas. Bu boshqa jannat edi. O jannat boshqa bo'lishligi shayton kirdi o'tga. Asl jannatga shayton kira olmaydi. Shayton kirib vasvas qildi. Jannat bog' degani o'zi. Bog'. Bu ehtimol bu va bu mana shu savolga berilgan javob hamma odamni qanoat hosil qildirishlikka majbur bo'lmagan javob. Nimaga? Chunki jamiyatda kerak bo'lmagan savol va kerak bo'lmagan javob. Savol berilgani uchun ulamolar o'rganadi, aytadiki, yo'q, u jannat emas edi deydi. Sabablari mana bu, mana buni deydi. Odam alayhissalotu vasallam u jannatda, u jannatni ham inshaalloh abadiy qoladigan jannat bilan xususiyatlari bo'lishi mumkin. Chunki odam alayhissalotu vasallam u joyda yerdilar, axlat chiqarish bo'lmasdi, to'g'rimi? Keyinchalik man qilingan narsani yedilar, jannatda man qilingan narsa bo'lmaydi. Jannatda man qilingan narsa bo'lmaydi. U jang man qilingan narsani yeyishlari ijtihodiy bo'ldi, ijtihodiy. Unga shayton kelib vasvas qildi. Ko'rinib vasvas qildimi, ko'rinmay vasvas qildimi? Xullas, bu zonniy gaplar hammasi. Chunki foydasi yo'q gaplar. Nima uchun foydasi yo'q deyapman? Chunki foydasi bo'lganda Qur'onda aniq aytilardi. Hadis sharif aniq bunga mavzu ajratardi. Mavzu ajratmadi, e'tibor bermadi, chunki kerak emas bizga. O'shanga o'xshagan hodisa. Mana shu javob bilan va shuni boyitib, bu savolni beradigan musulmonlarga shubha tug'dirishi bo'lgan odamlarga javob berib qo'yish kerak bo'ldi. Asosiy mavzuga yo'naltirish kerak odamlarni. Bergan odam, savol bergan odam, masalan, o'sha savoliga yarasha to'g'ri yo'lni topib olish kerak. Ya'ni mana bu emas endi, mana bu aslida kerak narsani so'rashim kerak deb olish kerak. Tushunarlimi? Qazo'm bilan diyonatdan degan termizmi? O'shanda qazo'mdan kim chiqaradi hukmni, diyonatdan kim chiqaradi? Keyin qazo'm bilan diyonatdan har bir ishda bormi? Dinga aynan aksar fiqh kitoblarida ko'proq qazo'm hukm beriladi, diyonatdan yo'q chiqmaydi. Diyonatdan har kim inson, har bir insonni o'zini vijdoniga qolgan narsa. Hech kim aralasha olmaydi unga. Masalan deylik, zakot. Masalasida zakot yig'uvchilar
zohir molni borib talab qiladi. Zohir mol degani tashqarida ekiningiz bor, chorvangiz bor, odamlar ko'rib turgan tijoriy narsalaringiz bor, hamma ko'rib turibdi. O'shandan zakot egalari kelib, zakotni olib kambag'allarga beradi. Lekin naqd pulingizni o'zingiz berasiz. U diyonatga qoladi. Bermasangiz qiyomat kuni javobini berasiz. Bersangiz diyonatdan bergan bo'lasiz. Hech kim uyga kirib qancha puling bor deb taftish qilmaydi islom. Tushundingizmi? Masalan, taloq nikoh masalasi. Eng nozik masalalardan. Bir odam hech kim yo'q xonada o'tiribdi. Hech kim yo'q. O'ziga o'zi xotinimni taloq qildim dedi. Nima bo'ladi desa, diyonatdan taloq tushadi, qazoan tushmaydi. Nimaga? Hech kim eshitmadi uni. Hech kimga aytmasa, bu vijdoniga qoldi buni. Vijdoni bo'lsa, shunaqa deb qo'ydim deb nikohlab oladi qaytadan. Vijdoni bo'lmasa, hech kimga aytmasa, qazoan hech narsa yo'qda, qoziga borayotgani yo'q. Tushunyapsizmi? Masala shunaqa. Hamma masalada bor bu. Qazoan zakotning miqdori 2.5%, diyonatdan 5% beradi odamlar. Endi nima uchun kitoblarda faqat qazoan yozilgan? Chunki har bir odamning vijdonini taftish qilishga hech kimning haqqi yo'q. Mana qanaqa vijdonli odamman, qanaqa diyonatli odamman, men bilan Alloh o'rtamizdagi sir bu. Buni boshqaga aytishga va boshqaga javob berishga majbur emasman. Lekin qazoan men bilan oldi-berdi qilgan odamga yozuvchi chizibga ko'ra javob berishim kerak. Yozuvchi chizibga ko'ra javob berishim kerak. Eng katta soddaligimizdan biri yaxshi biznes strukturalarni yonimizda yurib, qoraka sizga muxlosmiz qilib yurib, ish yaxshi bo'lib ketganda hammasini topshirib qo'yganmiz. Yaxshi bo'lib ketganda diyonatdan ko'zma-ko'z ko'rib turganda biladi. Biladi, juda yaxshi biladi. Otasi ham biladi, onasi ham biladi, akasi ham biladi, ukasi ham biladi, misol uchun. Diyonatdan biladi, qiyomat kecha qolmasdan turib vaqt kelsa olish kerakdi bunaqa narsalarni. Lekin qolsa qiyomatda inshaalloh buni hisob bo'ladi. Lekin bu yoqqa qarasangiz hujjat yo'q, dokument yo'q, qazo hech narsa yo'q. Qoziga borsangiz hech narsa qila olmaysiz. Shuning uchun shariat aytadiki, qazoan masalalar hukm joriy qiladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam oranglarda bo'ladigan munozaralarni menga olib chiqmanglar deganlar. Avvalo qazoga olib chiqmanglar. Menga chiqsa Allohning shariati bilan hukm qilaman deganlar. Menga chiqsa hukm qilaman. Chiqmasdan kelishsa, kelishib ketaveradi. Payg'ambar alayhisolam davrlarida bir kishi zino qildi. Ha? Zino qildi, keldi. Kelganda qazoan hukm ijro qilish kerak edi, bir marta payg'ambar alayhisolam haqlari bor, ijtihodlari bor, payg'ambar u kishi. Bor ketdilar. Bolani tug'sang keyin kelasan dedilar. U ketdi. Qazoan undan ko'z yumdilar. Diyonatan istig'for aytib tavba qilsa Alloh kechirish ehtimoli bor. Lekin keldi oxiri qazoni ijro qildilar. Men ijro qilaman dedilar. Yana aytdilarki, meni oldimga kelgan husumatchilar dedilar. Ikkita odam husumatchi. Bittasi gapga ustaroq bo'ladi. Bittasi biroz soddaroq bo'ladi. Men qazoni gapga ustaroq odamning gapiga ko'rib chiqarib olishim mumkin. Chunki zohirga qarayman, qalbini, vijdonini taftish qila olmayman, bilmayman uni. Shuning uchun dedilar. Husumatchilar avvalo kelmalaring, agar kelsanglar gapga usta odam, narga odamning haqqini poymol qilmasin. Agar yarim burda poymol qilsa, jahannamdan shuncha o'tni yegan bo'ladi. Ko'paytirsa ko'paygan bo'ladi. Dedilar, uyog'i diyonatga qolaveradi. Qur'onda summa unabbiukum bima kuntum ta'malun oyatlar bor-a? Summa so'ngra qiyomat kuni aytibdi Alloh taolo. Unabbiukum bima kuntum ta'lamun. Ondan oldin nima edi? Summa ilayna turja'undan keyin kelgan shu oyatlar. Ha? Bizga qaytib kelasizlar. Summa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Keyin biz sizlarga nima qilganingizni ko'rsatib qo'yamiz. Qazoan bu dunyoda jazosini olgan odam qiyomat kuni diyonatdan javobgar bo'lmaydi. Bunisi ham bor. Shuning uchun kelgan haligi odam menga hadni joriy qiling deb. Endi bu dunyoda qazoan jazo joriy bo'lmagan bo'lsa, haligi mashinada urib olgan masalani ham gapirayotgandiga, pulini to'lamagan bo'lsa, qiyomatda tutiladi. Nimaga to'lamagansan deyiladi. Qazoan jazo yo'q. Diyonatdan qutulib qo'ysin degani qiyomatda tutilmasligi uchun harakat qilsin.
Ahiretki imanı var adamlarga. Hiç kimle lekin mecburlay olmaysiz. Mecbur kılamayız. Kitaplarda kazanı yazıladı. Kitaplarda kazanı yazıladı. Eğer onu diyanette yazsayız bilirsin mi? Muğup gitmedi. Şimdi havariş taifeler diyanetke hüküm çıkaradı. Bid'at şundan ibaret. Sen kafir buldun değil mi? Benim hükümge göre. Ya bunun benim manası var. Yok sen biz yapımızda kırışın kere. Zahurge karar hüküm çıkaravuradı. Zahurge karar hüküm çıkaravuradı. Tokta. Onun manasını sonra. Doğru mu? Şu yokuşken derslerde yengil teknik kımaslık gereği buladı. Hop. Onun haki hazır sünnet Tirmizi okuyamız. İmam Tirmizi rahmetullahi kitaplarda dört mezhabdan İmam Şafii, İmam Ahmet, İmam Malik, rahmetullahi'nin zikirleri. Lekin Ebu Hanife rahmetullahi'nin işte kem yok ki yiyin zikir falan geldiklerini güzeldik de. İşin içinde mi sebep oluyor şimdi? İmam Tirmizi rahimahullah muhaddis bugeller. Ekser ulamalar müştehit deydi bu kişinin. İçtihat asasları topulgen kişi. Ve bu kişi hadis ilmi barası da özlerine yetip gelgen haberlerine göre Ebu Hanife rahimahullah'ını hadiste siqa de bilmegen. Ebu Hanife'ni hadiste işançlı de bilmegen. Şunun için o kişiden rivayet olmegen. Bu kişinin usulü şu. Bu degeni o Ebu Hanife'ye tane buladı mı? Yok. Tane bu miydi? Hafs. Rahimahullah. Ha? Asım'dan rivayet kıyken. Kur'an'dan rivayet kıyken. Biz kaysi kıraatı okuyemiz hazır? Hafs. An Asim okuyemiz. Kıraatımız hammasi Hafs'nin bizge yetkazgen kıraatıge bağlı. Muhaddisler onu zayıf deydi. Hafs, muhaddisler kıdırıp görüyün. Muhaddisler onu zayıf hadiste deydi. Zayıf deydi. Hadisini çalkeştirardı deydi. Karoligi yapıyordu işken hemen. Lekin hadisini çalkeştirardı. Şu bilen birge Hafs'ke tane yetedi mi? Kıraatı'ke tane yetedi mi? Yok. Yetmeydi. Biz Hafs an Asim. 90% adam. Barin 60% adam Hafs an Asim okuydu. Afrika'nın bazı ne kadar Mauritanları var okuydu. Başkaları 10 hul kıraatı en king yayılganı şu. Ebu Hanife hakları da türlü hıl hücumlar bugün. Ne fakat hadiske tekişliği gepler. Belki fıkıhlarına hem köp taneler bugün. Hatta murciatul fukaha degen taneyem kılışken. Hatip Bağdadi o şey tarihul hatipte, tarihul Bağdat'ta Ebu Hanife'nin manakıplarını zikir kıp gelir. Bu kişi hakkındaki yakşı gaplarını, çıralı gaplarını yapırıp gelip, üçte nokta koyup, deyişe diyor, aslı da deyip kim bir yolda cüdük kattık tankıtlarını kilitirgen. Günay Bağdadi? Hatip Bağdadi. Tarihim Bağdadi. Hatip Bağdadi. Cüdük kattık gaplarını kilitirgen. Kattan ogen o dese sünneden ogen. Sünne degen kitap var. Kimi ki o? Sünne anakaniki. Abdullah ibn Ahmet ibn Hanbel'niki. Ahmet ibn Hanbel'nin oğlu Abdullah. Sünnet diyen kitap var. Uşak'ta cüde katta gepler var. Ebu Hanife hakları da yani tasdıklaş mümkün bulmayan katta gepler var. Tasdıklaş mümkün bulmayan. Hatip Bağdadi uşalarını kilitirgeller ve ayetkeller ki tankit cihatiden şu narsalarını hulasaları Ebu Hanife'ni Ebu Hanife rahimahullah'ın yoklamagan. Uşu gepler keyinçelik anca gep sözge sebep bugan. Ebu Hanife hakları da tankıtlarının tagida şu narsa turadı. Keyin Osmanlı hilafatının en songi muftilerden biri. Şeyh Allame, muhaddis, zahid, Muhammed Zahid, Kevseri. Rahimahullah. Aynen. Mana şu Hatip Bağdadi'ni mana şu gaplariga raddi yazgan. Kitabın nomi Ta'nibul Hatib. Ta'nib. Hatip Bağdadi'ga raddi yazgan. Juda keskin gaplarni gapirgan. 90%ini
majhul ekanligini, roviylari majhul ekanligini, Abu Hanifadan shaxsiy g'arazi borligi uchun bu gapni tarqatganligini isbotlagan. Keyin Ibn Abi Shayba rahimahullohning musannaflarida ham Abu Hanifa haqlarida tanqidiy gaplar bor. Kim muhaddis Ibn Abi Shayba. Uni ham to'plab Zohid Kavsari An-Nukatut Tarifah degan kitob yozganlar. İbn Abi Şeybe biraz yumuşarak üslup kollegeni uçun Zahid Kavsari onlara karşı yumuşarak üslüde An-Nukatut Tarifah'ını yazgan. Bu ikide kitabını okup bu işler gerek. Okuş işler gerek. An-Nukatut Tarifah Ta'nibul Khatib. Bu ikide eser Abu Hanife haklarda aytilingen geplerini hammasını birini sindirpeşegen. Şunu üçün Abu Hanife'ge tanqid taşını atgen havariciler, ondan keyin salafiler, haşeviler, diğerli barchasi Zohid Kavsariyni yomon ko'radi. İlmi gapga ilmi javob bera olmaydi-da, yomon ko'radi. Mana shunaqa. İmom Termiziy davrlarida ham shu. Doriqutni ham tanqid qilgan. Hadis borasida. Bu tanqid ularga nisbatan ta'na yetkaza olmaydi. Nimaga? Masalan deylik, bir odam fiqh bilan shug'ullanar ekan, uning hadis maydonidagi shuhrati kamayib qolishi mumkin. Ya'ni kamayishi degani u bilan shug'ullanmayapti. Lekin bu Abu Hanifaning hadis ilmida ilimsiz ekanligini bildirmaydi. Tanqidlar bor, 12 dona hadis bilardi Abu Hanifa degan. O'sha qadimdagi odamlar. Lekin Abu Hanifaning kuchi, martabalarini ya'ni sahih rivoyatlarda Soymariyni manoqib Abu Hanifa degan kitobi bor. O'shanda keltiradi, bir hikoyani keltiradi. Abu Hanifa rahimahullah Kufadan her ayda bir iki Bağdat'a barıp durarkenler. Kelam ilmiye mahir bugün bu kişi. Bağdat'ta mutezileler yığılgen, haşaviler yığılgen, dahriler hem var. Ular bilen barıp ilmi bahs kıladılar. Katta meydanda ular bilen bahs kıladılar. Şu bir ayda bir hikmette barıp bahs'a varadılar. Ketseler, şagirdler yığılışıma yetişipti ki ustozga bir masalani kundalan kısak. Kanaka kılamız. Hadislerden, ayetlerden, hemen manbelerden bir meselenin içtihadını çıkaramız. Meselenin cevabını özümüz kelişivalamız da keyin ustozga savol beramiz deyişken. Keyin Abu Hanife rahimahullah Bağdat'tan kelganlari de şogirdlar şu Abu Yusuf, İmam Muhammed, Zufar, şunga o'xshagan şogirdlar. 40'ta yakın müştehit şagirdleri vardı. Bitti mecliste oturardı. Şular saval verirken. Mene şu meselenin cevabı deme degende Abu Hanife rahimahullah bunun cevabı bu degeller. Meseleni kitapta zikir kımayken. Mene şu tarzda etken. Bunun cevabı mene bu degeller. Şagirdler etken ki bu mez. Bunun cevabı bu deyişken. Degende Abu Hanife etkenler ki yok bunun cevabı bu degeller. Bunge delil mene bu hadis, mene bu ayet, mene bu hadis, mene bu ayet deyip delillerini keltirgenler. Sizlarningki masligiga mana bu hadis, mana bu oyat, mana bu anaqa zaif deganlar. Keltirib berganlar hadisni rivoyatlarini. Ular qoyil qolishgan. Bunga qoyil qolishgan. Keyin aytganlarki endi deganlar, sizlar aytgan javobni quvvatlab beraman deb, bular keltirgan hadis dalillarini tashab boshqa dalil bilan bularning gapini quvvatlaganlar. Aytganlar, sizlarning gapinglar quvvatli o'zi deganlar. Bunga sizlar keltirgan hadislar dalil bo'lmaydi. Mana bu hadis, mana bu oyat dalil bo'ladi deb buni keltirganlar. Shogirdlar yana hayron bo'lib tursa, aslida deganlar, ikkalasi ham noto'g'ri deganlar. Asl masala 3-chi deganlar. 3-chi javobni aytib, unga ham hadis, unga ham oyat keltirib quvvatlab, mana bu asli dalil deganlar. Endi nima qilamiz deganda, o'zi aslida men aytgan birinchi javob to'g'ri deganlar va dalillarni birinchi keltirgan dalillarni hammasini olib tashlab, boshqa dalillardan isbotlab berganlar. Abu Hanifani makonatiga u davrida hech kim til tekiz olmagan. Til tekiz olmagan. Abu Yusufni muhaddis ekanligida hamma ittifoq qiladi. Abu Yusuf shogirdlari. Muhaddis Abu Yusuf. Bag'dodda, Damashqda har joyda yurardim, hadis terib yurardim. O'sha hadislarni ko'rib, yangi hadislar topsam, qarab, ha, ustozni mana bu fatvosi bu hadisga muvofiq bo'lgan ekan derdim, derdi. Hadisni qidirib yurgan odamni gapi. O'zi faqih. Ustoz bu fatvoni gapirgan, dalilini ko'rmagan bu odam. Va yurgan bir joyda hadis ko'rib qoldi. Keyin aytibdi-ki, "Ha, bu fatvo mana bu hadisga ko'ra ekan" degan. Abu Hanifaning musnadlari bor, o'zlari roviy. Hadis borasida
İslam ümmeti bu bunu yaxşılab zihninge qotirib oling. Abu Hanifani İslam ümmeti müştehidi mutlak ekanligi de ittifak qilgan. Bir insonni müştehidi mutlak ekanligi de ittifak qilinishi uchun u muhaddis bo'lishligi şart. Muhaddis bo'lmagan odamni müştehidi mutlak deyişlik imkoniyati yok. Tushundingiz mi? Müştehidi mutlak muhaddis bo'ladi. Lekin har bitta muhaddis müştehidi mutlak bo'la olmaydi. Lekin har bitta müştehid muhaddis bo'lishligi şart. Şart. Ha, İmam Termizi bu İmam Buxoriy rahimahulloh ham Abu Hanifadan birorta rivoyat keltirmagan. Yani bu joyda yana bir narsa bor, ilmiy gap bor. Ya'ni katta zotlardan rivoyat keltirish keltirmasligi faqat uni zaif sanashlik e'tibori bilan bo'lmagan. Boshqa e'tiborlar ham bor. İmam Shofiyidan ham rivoyat keltirmagan. İmam Buxoriy. Faqat Abu Hanifaga tanqid qilinmaydi. Va İmam Muslim Buxoriydan ham rivoyat keltirmagan. Buxoriydan rivoyat olmagan. Buxoriyga tanqid bo'ladimi? Yo'q. Nimaga olmagan? Bitta sabablardan bittasi Buxoriy bir zamonning odami. İmam Muslim bilan Buxoriy bitta zamonning odami. İmam Buxoriy o'zini tariqasidan keltirgan hadisini sanadini oliy bo'lishini xohlaydi. Yuqoriroqdan olish xohlaydi. Agar ha, agar İmam Muslim Buxoriydan olsa bitta sanad pastga tushib qoladi. Undan ko'ra u tengdosh, u yuqoridan olsam deydi. Bitta turtki bu. Yana bitta turtki İmam Buxoriy haqlarida juda mashhur Naysoburning muhaddisi tomonidan tanqid uyushtirilgan. Bilasizlar bu hodisani? İmam Buxoriy Naysoburga kelgan paytlarida dunyoga mashhur paytlari. İmam Buxoriy kelyaptilar ekan desa O'zbekistonga hozir qaysi mashhur odam kelsa hamma ko'chaga chiqib oladi. Hamma chiqmaydi. Misol uchun Messi kelyapti desa hamma futbolchi chiqib oladi. To'g'rimi? İmam Buxoriy kelsa Naysoburga kirib kelyapti. Butun dunyo islom ummati İmam Buxoriyning nomini eshitgan kelyapti. Nima qilamiz? Qanday kutib olamiz degan. Naysoburdagi vaziyat, ya'ni ilmiy makonat vaziyat amirlar, hokimlar, valiler, İmam Zuhli degan muhaddisga quloq solib turgan davr. İmam Zuhli, az-Zuhli fin Naysabur, kamalik fil Madina degan gap boradi shu paytda. Zuhli Naysaburda İmam Malikka o'xshardi. Makonati, gapirgan gapi gap, amirlarga bitta ishora qilsa gapi gap, muhaddis o'zi. Atrofida minglagan shogirdi bor. İmam Muslim Naysaburiy mi? İmam Muslim Naysaburiy, o'sha Zuhlining shogirdi. Xalqasida o'tiribdi, dars olyapti. Shunda İmam Buxoriy kelyapti, nima qilamiz deb amirlar, valiylar kelib Zuhlidan so'ragan, shogirdlar so'ragan. Kutib olgan chiqaylikmi deganda chiqinglar degan. Butun xalq chiqqan tashqariga. Chiqib ko'chadan poyondoz bilan olib kirishgan ichkariga. Buxoriylarning bir mahallasi bor ekan, mahallaga tushganlar. O'zlarini vatandoshlarining mahallasiga. Tushib o'sha joyda makon tutganlar. Endi bu piyoda yuriladigan paytda keldi, ertasi kuni samolyotga bilet olib ketdi mas u. Keldi kamida 1 oy, 2 oy, 3 oy, 5 oy, 1 yil qolib ketaveradigan joylar. Turibdilar. Faqat Zuhli aytganki, keyin aytgan ekan buni. Kutib olgan, kutib olgandan keyin endi Buxoriyning martabasi, maqomi zo'r. Bu odamlar sekin borib Buxoriyning mahallasida to'planyapti. Keyinchalik ertasi indini keyin İmam Zuhli qarasalar majlisda odam kamayib ketyapti. Xalqi u yoqqa o'tib ketyapti. Bir kun deydilar İmam Buxoriy bilan birga bir janozaga birga ketib yurib qoldim degan İmam Zuhli. Janozaga ketishyapti da yo'lda ikkalasi ham muhaddis. Kunyalar haqida, nasablar haqida so'radim deydi Buxoriydan. Shunaqa javoblarni oldim deydi. Bu odam oddiy odam emas deydi. Yani mucize deydi. Men bunaqa odam ko'rmaganman. Nasab kunya to'g'risida juda kuchli ekan deb tan olgan o'zi e'tirof qilgan. Keyin o'zlarining shogirdlariga İmam Zuhli aytadiki, İmam Buxoriyga savol qilmalaring deydi. Birinchi gap shu.
Bunu İmam Zahabi Tarihül Kebir'de keltirgen, İbn Kesir Al-Bidaye ve Nihaye'de keltirgen aytgan ki, doğrusu hasat bo'lgan deydi. Bunu hamma aytadi. Zamondosh ulamolarning bir-birlari to'g'risida aytgan tanqidlar hadar degan qoida bor-a. O'zaro bir-biri to'g'risida tanqid aytsa, uni tashavoriladi. E'tiborga olinmaydi uni. Demak, shunaqa ekan, Zuhli bilan Buxoriy tengdosh. Bir-birini hasad qilish ehtimoli bor. Ana shu ehtimol Zuhliyni Buxoriy haqida aytgan gaplarini kuchini sindiradi. Lekin Imom Zuhli juda kuchli odam. Muslimni tarbiyalagan odam. Buxoriy ham uni ustoz degan. Ustoz degan va hatto Muhammad ibn Yahyodan deb rivoyat qilgan Zuhliyni. Zuhli asl taniladigan ism. Taniladigan ismni yashirib nomi bilan zikr qilgan. Un sababini aytaman nima degani. Keyin Buxoriydan hech narsa so'ramaydilar degan. Lekin bir kishi chiqib aynan kalomulloh haqida savol so'raydi. Allohning kalomi maxluqmi, maxluq emasmi deydi. Deganda o'sha aytadilar-ki, alfazuna mahluq, af'aluna alfazuna, ya af'aluna mahluq, alfazuna min af'alina deydi. Bizni fe'llarimiz mahluq, bizni lafzlarimiz shu fe'llarimizdan deydi. Talaffuzimiz mahluq deyapti. Buni hamma ittifoq qilgan. Lekin bu gap fitne ko'tarilishiga sabab bo'ladi. İmam Zuhliyni oqlaganlar aytadiki, İmam Buxoriyning shavkati, shani, obrusi shu darajadaki, shunaqangi ixtilofli gaplarni savol bersa, javob bersa, u javobni o'ziga olib olib Mu'tazilalar foydalanib ketishi mumkin. Bu Buxoriy ketadi, biz nima qilamiz degan tushuncha bo'lgan Zuhliyda. Shuning uchun Buxoriyga bunaqa savol berma degan taqiq qo'ygan. Lekin berilgan baribir savol. Savolga shu javobni berganda jahli chiqqan Zuhliyni. Aytgan ki, bu gapni gapirgan odam kofir bo'ladi degan. İmam Zuhriyning gapi. Chunki kitobni mahluq deyishligiga yo'l ochishyapti, mahluq dedi degan ma'noda. Gap ko'paygan. Aytganki, keyin shogirdlariga. Kimda kim mendan hadis olgan bo'lsa, Buxoriyga borsa rozi emasman hadislarimga degan. Hamma hajr qilgan Buxoriydan. 2 dona odam bor, 2 dona odam. Muhammad ibn Maslama menimcha islom xato qilmasam bittasi, ikkinchisi Imom Muslim. Ular Imom Muslim uylariga borib, hamma hadis o'zlari Zuhliydan eshitgan hadislarini yig'ib, bitta anaqaga arabaga solib olib kelib uyga ag'dargan. Ana hadislaringni ol deb. To'g'ri borib Imom Buxoriyga sizni oyog'ingizdan o'paman degan. Ustozlik ustozi tan olgan. Muhammad ibn Maslama rivoyat qiladi, aytadiki, nomda adashibdim mana shekilli. Xullas bir kishi. Ikkita odam turib chiqib ketgan. O'shanda bittasi Muslim, bittasi o'sha odam. O'sha aytadiki, men deydi Buxoriyga borib, siz keyinchalik yana so'rashgan. So'rashganda javob bermaganlar. Gapni qotirib qo'yganlar-da bo'ldi. Yana javob bersalar, yana fitna bo'lyapti. Ehtimolni tushunib javob bermaganlar. Keyin kelib aytgan, shunga javob berib qo'ying. Siz Allohning kalomini mahluq demadingiz kelsa, Allohga qasamki mahluq demaganman men. Men o'sha siyohni Xibirni, mushafni, mahluqligini aytayapman. Sen guvoh bo'l deganlar. Masalan, Naysobur, Shom, boshqa joydan hamma odamlarga sen guvohsan. Men ertaga ketaman deganlar, chunki xatarli bo'lib qolgan. Amirlarga gapi o'tadigan odam Zuhliyni. Voy! Az-Zuhli fi Naysobur kamalik fi Madina. Shunaqa kuchli odam. Ertaga chiqib ketaman. Va men bu yerda maqom xohlamayapman. Ko'ryapti deydi İmam Zuhliy borgan sari siqib tashayapti. Sen guvoh bo'lib qol degan. Chiqib ketayotganlarda ikkita odam qattandir safardan kelayotgan ekan Buxoriyni ko'rib qolib, undan hadis so'raydi. Ularga ikkita hadis aytadilar. Ular hadisni Buxoriydan deb o'zlariga yozib olishadi. Hali Naysoburga kirmasdan. Keyin kelishadi-da Naysoburga kirishsa gap. Haliga yozgan hadislarni o'chirib tashashadi. Muhaddislarning ishi bu. Hadis ehtimol gap tarqagan odamdan olish ularga loyiq ko'rmagan o'zi. İmam Muslim İmam Buxoriyni tan ola turib, lekin İmam Buxoriydan hadis rivoyat qilmadi. Bitta ehtimol o'zini tengdoshi bo'lganligi uchun sanatni oliy bo'lishni xohladi. Ikkinchi ehtimolni ulamolar İmam Zahabiy aytadiki, zaif sanadi. Zaif sanamadi. Haligi gap so'z
kelajakda odamlar asl voqeadan xabarsiz qolib ketsa, Imom Buxoriy shunaqa gap qilgan degan ta'na bo'lsa, meni rivoyatimga ta'na bo'lib qoladi degan. Ular o'zining rivoyatini bolasidan ustun ko'rgan. O'zining rivoyatini. Imom Muslimni qanday halok bo'lganlarini bilasizlar? İmam Müslim bir joyda ilmiy bahsda bir hadisni so'ralganini bilmay qoladilar. Juda qattiq istirob qiladilar. Uyga kelib ayollarga aytadilarki, "Menga yegulik bir narsa ber" dedilar. Yegulik bir narsa, bir savatda xurmo bor ekan. Xurmoni olib kiradilar, eshikni bekitsa hech kim xalaqit qilmasin menga dedilar. Ertalab tonggacha hadis qidiradilar. Hadis qidirishda e'tiborsiz xurmoni bir savatini yeb qo'yadilar. Ertalab turganda shu bilan xaloq bo'lganlari to'g'risida gap bor. Ya'ni ilmga shu qadar bo'lgan bu odamlar. Ilmga bo'lgan harakati, urinishi hamma narsani esdan chiqarib qo'ygan. Shuni oqibatidan dunyodan ketib qolganlar. Bu mavzuga aloqasi yo'q, kelgan uchun bir sizlarga informatsiya sifatida aytib ketdim. Ya'ni talaba ilm oldiga narsa qo'yib qo'yib, talaba ilmni qilmasin. Oldin yaxshilab qolib qilsin. Ana shu gap Imom Buxoriyga nisbatan aytilgan gaplarni Imom Zahabiy aytadiki, İkita adam Buxoriydan olgan hadisini Buxoriy zayıf deb o'chirib yuborishligi Buxoriyning shaniga putur yetkazmaydi. İmam Buxoriy, o kishining nomi o'zidan oldin yurgan odam. O'sha İmam Buxoriy o'sha Naysoburdan chiqib Buxoroga kelgan paytlarida butun Buxoro to'qichiga chiqqan. Bizni avlod, bizni bir olimimiz qaytib kelyapti deb 18 kilometr joyga 10 farsaxmi shunaqa joyga gilam yozishgan. Poyondoz. Buqalar so'yilgan, necha mingta buqa butun xalqqa dirhamlar, dinorlar sochilgan Buxoriyning ustidan. Odamlar aytadiki, bizni millatni tanqid qilibdi, eshitib qolasizlar chiqqanda yana xudo xolasa. O'shanga javobanda bu millat ulamolarning qadriga yetmagan, Buxoriyni haydab yorgan deydi. Buxoriyni haydab yorgan millat emas. Buxoriyni haydagan mutrafullar. Maishatiga xalaqit qilganligi uchun Buxoriyni chiqardi deyishgan. Bahonani o'sha uzoqdan top kelishgan, Naysoburdan. Lekin xalq uni tarbiyaladi, yetishtirdi, kutib oldi, joy berdi. O'sha mutrafullarni hasadi bilan chiqib ketdilar. Shu bilan suhbatimizni yakunlasang, oxirgi savol. Safahatin sabr-i ulama degan kitobda keldi. Man lam yahhar fala thiqata li ilmihi degan ulamolar ta'rif haqida. Shunda aynan axlat masalasi. O'zbekiston hududida turib, bir viloyatdan boshqa bir viloyatga kirish ham bu ilmdagi axlat hisoblanadimi? Yoki aynan hozirgi kunda Turkiya ilm rivojlanayotgan mamlakatga Turkiya yoki Misrga borishlik axlat hisoblanadimi? Yo, rihlat o'zi ko'chish ma'nosi bor-da. Masalan, vodiydan Toshkentga kelib o'qiyotgan ham rihlat o'zi. Uyda o'qib, uyi o'zida ta'lim olgandan farqi bor buni. Endi ilm rivojlangan joylarga borib, o'zini joyida o'qib oldi kitoblarni. Boshqa yoqqa ko'chib, uni o'qib yurishlik rihlat o'zi. Endi bu asosan muhaddislarga tegishli gap. Muhaddislarda rihlat qilmasa bo'lmaydi. Masalan, Imom Maturidiy ko'chmaganlar. Bir joyda yashaganlar, bir joyda turganlar. U kishi o'zlariga yetib kelgan ulamolarni usuli bilan usul qoida chiqardilar va ahli sunnani aqidada imomi bo'ldilar. Bu ta'na bo'lmaydi u kishiga. Lekin muhaddislarni ya'ni safarlari butun insoniyat tan beradigan darajada. Imom Buxoriyni yurgan yo'llari tarixi bor-a? 14 ming kilometr yurgan ekanlar. 14 ming kilometr. Kuniga 10 kilometrdan yursangiz qancha bo'ladi shunda? Hisoblab chiqasiz-da, kuniga 10 kilometr yura olasizmi? 10 kilometr. 14 ming kilometr yurgan bo'lib chiqyapti. Bitta Buxoriy. Uni boshqalari bor, har anaqalari bor. U paytda endi mashina yo'q, samolyot yo'q. Endi o'sha rihlat, o'sha muhaddislar qilgan ishni yana qaytadan qilish peshkom yurish kerakmi? Yo'q. Bugun aynan o'sha qoida yo'q. U o'sha aytayotgan qoidangiz o'zbekchaga maqol bo'lib ketgan. O'sha maqolning ma'nosi. U nima edi? Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan. Shuni aytmoqchi u. Bir joyda kitobni o'qib turib, ha, xulosa demaysiz. Yurasiz, odamlarni ko'rasiz va fikr doirangiz oshib boradi. Aynan buni rivojlantirish fikrlash doirasini ham kengayishi. Kengayadi. Kengayadi.
Söz konusu İmam Müslim'le İmam Bukhari'den talim uyarlayabilir sorusuyla malumat hayırda Şu, bana şu mana shu tarix bor-ku bidoya nihoyada kelgan, Imom Zahabiyda kelgan. Hammasi shular. Shular masalan Naysoburga kirganda u kishining majlislariga boryapti. Ko'rishyapti, gaplashyapti, u kishidan hadis olyapti. O'rganyapti, faqat rivoyat qilmayapti. Hadis olyapti, o'rganyapti. Va haliga rivoyat mashhur. Ey muhaddislar sultoni deb oyog'idan o'pganlari. İmam Müslim'in İmam Bukhari'den yaşları katta bulup bir zamanda birbirine görüşmeyen degan notori. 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 Notori gap İmam Bukhari'nin en katta himoya qilgan iki dona odam bor Naysoburda, bittasi İmam Müslim. Endi haligi gapni gapirmayapmiz. İmam Zuhri'den Muhammad ibn Yahya'dan deb rivoyat qilgan. İmam Bukhari. Muhammad ibn Yahya bilen hamma İmam Zuhri'nin tanimaydi. Nimaga bunaqa qildi desa, yo ikkita uchta hadis rivoyat qilgan. Nimaga bunaqa qildi desa, agar tanilgan nomi bilan rivoyat qilsa, muhaddisning daqiqligini qarang. Zuhri'ni hamma taniydigan nom bilan o'zining sahih to'plamlarida rivoyat qilsa Bukhari, o'zi haqida aytilgan tanqidni tasdiqlagan bo'lib qoladi. Zuhri bu kişini Kur'an'ın mahluk değişlik bilen tanqid kıldı. Uşa tanqidini tasdiqlagan bo'lib qoladi. Şunu yapsın mı? Şunun için tanilgan nom bilen rivoyat qilmadi. Nimaga rivoyat qildi unda desa, bu İmam Buxoriyning insofiga dalolat qiladi. Zuhri siqa. İşonchli rivoyat tovi. Uşan için işonchli roviydan qilingan rivoyatni qildi. Fakat o'ziga nisbatan boshqa hadislarga ta'na yetmasligi uchun asl tanilgan nomini zikr qilmadi. Buni har qanday muhaddis o'qigan paytida tushunib oladi. Muhaddis aqli firosa tushunadi uni. Bu yerda gap bekitish yo'q. O'zining nomi bilan rivoyat qilyapti, nom ma'lum, Muhammad ibn Yahyo. Nomda ham adashgan bo'lishi mumkin, lekin aynan Zuhri'ni kunyasi bilan boshqa nomi bilan rivoyat qilgan. Uni hamma biladi, muhaddislar biladi. Lekin Zuhri'dan rivoyat qildi desa, Buxoriy ishonchlimi? Ishonchli. Zuhri'dan rivoyat qildimi? Ha, Zuhri'dan. Demak, Zuhri'ni asl mashhur nomini aytyaptimi? Ha. Zuhri Buxoriy haqida nomon gap gapirgan. Tasdiqlanib qoladi u. Nimaga zikr qilmadi? Nimaga bundan zikr nomini zikr qilmadi? Mana shu ehtimol bor. Siqaligiga insof qildi. Bu haqida aytilgan gaplari uchun mashhur nomini yozmadi. Deyishadi. Tushunarlimi? Bu savollar o'tgan yil shu savollarda bo'lganda musofir masalasida biz hozir vodiyga kelib o'qiymiz yoki boshqa joyda bu yerda har xil hafta yo'q muqimlik nimasiga miqdorga yetmasdan uyga borish masalasi bor. Shunda bu yerda turgan misol ijara olib turganlar bu yotoqxonada to'lov qiladimi yoki qasr qilib o'qiladimi? Shu masalada ixtilof bo'lib qolgan bor. 15 kundan ko'p turadimi? Kam turadi. Lekin hali doimiy, misol uchun kabi to'yib o'qishda bu vaqt keladi, lekin 15 kun bo'lmasdan oldin uyga boriladi. Biz domlalardan eshitganimizda bir ustoz aytdilarki, bu yerda ehtiyotni olinardi. Ehtiyot aslida qaysi? Desa, to'liq o'qishlik. Agar ikkinchi raketda qadrda o'tirsa, u o'sha to'liq tugagan hisoblanadi, u yog'i bo'laveradi. Lekin aslida to'rt rakat qasr qilish mumkin emas. To'liq o'qish kerak bo'lgan bo'lsa, o'shanda ham o'tib ketaveradi. Shuning uchun to'liq o'qigan ma'qul degan ekan. Shunga ikkilanib qoldik. Oxiri yetarmadi. Javob topa olmasdan yo'l topib beribdilar-da. Qanaqa 14 kungacha turib ketsangiz, musofir bo'lasiz. Nimaga? Kufada Ali radhiyallohu anhu 6 oy turganlarmi? Ana ketaman, mana ketaman deb 6 oy turganlar. Qasr o'qiganlar. Ketish ehtimoli aniq. Ya'ni qolish ehtimoli noaniq bo'lib turibdi, ketish ehtimoli ko'proq. 14 kundan keyin ketish ehtimolingiz ko'pmi? Qasr o'qiyverasiz. 14 kungacha qasr o'qiysizda, 15-16 kun yana qolib ketdingiz. Yana qasr o'qiyverasiz. Nimaga siz o'zi u yoqdan chiqib kelyotganda o'zi 15 kundan ortiqni niyat qilmayapsiz. 14 kunda qaytaman deyapsiz. Ehtimol bo'lib qolsa, o ehtimol sizni muqim qilib qo'ymaydi.
Lekin nimaga 15 kun deydi ga? Ha? Oyi aksarida qolsa bir oy turgan deyiladi-da. Bir oy 14 kun oyi aksar emas-da. Kami? Shunaqa bo'lgandan keyin qasr o'qiyverasiz. O'zi masalan, kunni yarmigacha og'zini bekib tursa, ko'p hukmat, ya'ni og'iz bekib hukmat ketadi degan. O'shaning uchun qasr o'qiyverasiz. Bu yerda siz o'sha kvartirani ijaraga olishga bormi? Masalan, 5 oyga, 6 oyga oladi. Shu 14 kunda borib kelib, kvartirasi bo'lmaydi. Yo'q. Qatanish iqoma. Vatani iqoma bo'lish uchun o'sha joyni olib, doimiyga niyat qilish kerak-da. Bir oyga kamida, masalan 16 kun, 15 kun, 16 kunga niyat qilib olsa, bu aniq 14 kunda qaytib ketishligi aniq bo'lib turibdi-da. Ana. Lekin o'shaqa ehtiyot chorasini olaman desa, 15 kun turaman deb niyat qilib kelsin, muqim o'qiyveradi, ketib qolsa bo'ldi. Ketgandan to uyga borguncha qasr o'qiyveradi. Niyati o'sha bo'lish kerak. Lekin bu yerda niyat ham hal qilmaydi ko'p masala. Nimaga? Muqim musofir masalasida vaziyat hal qiladi. Siz turgan joy, siz turgan joy 15 kun turishligingizni sizni ixtiyoringiz taqozo qilyapti. Ixtiyoringizda emas. Majbursiz 15 kundan ko'p turasiz bu yerda. Ana bo'ldi, siz muqimga aylandingiz. Vatan iqomaga aylandi. Bo'lmasa aylanmaydi. Ustoz, hozir sizni misol uchun asli uy cho'sib bo'ladigan bo'lsa, hozir Toshkentda istiqomat qilyapsiz. Sizni asli vatan asliyingiz baribir cho'sib bo'lib qolaveradimi yoki Toshkentda ko'p istiqomat qilayotganingiz uchun vatan asli bunga aylanadi? Vatan asli ko'chishi mumkin. Vatan asli ko'chishi mumkin. O'zi ayol e'tibordan, ayol bilan yashayotgan joyi vatan asli bo'ladi. Endi avvalgi vatani aslisida o'zini joyi bor. Qachon borsa o'sha joyda turib yashab qaytib kelsa bu yoqda bo'lsa, ikkita vatan asli ham bo'laveradi. Ustoz, o'sha musofir masalasida ba'zi shaharlar orasi 200 km chiqadi. O'sha shahar bo'ldi, masalan, Moskva boshqa. Bu chetidan bu chetiga 200 km qisqa masofa hisoblanadi yoki muqim? Shahardan chiqmasa musofir bo'lmaydi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله السلام عليكم ورحمة الله